Bugün sizler bilen Jiguli, yani vaziga bir 011, 1.5 litrli turbo mashinasi haqida gaplashib chiqamiz. Endi mashinaga umumiy qilingan rasxod 60.000, 70.000 emas, $5,000 sarflangan. Shulardan birinchi bo'lib tashqi ko'rinish haqida gapirib o'tadigan bo'lsam, tashqi ko'rinishi oldin mashina sariq rangda bo'lgan va apelsin rangga bo'yalgan. Mana oldida radiator panjarasi, pastki qismlar, oldi chiroqlarining atroflari black piano qilingan, juda ham chiroyli ko'rinib turibdi. Mana yon taraflariga o'tib qarasagan bo'ladi. Eshik tutqichlari deganimda bu yerda Nexia'niki qo'yilgan, ochilib yopilishlari juda ham zo'r qilingan. Endi bundan tashqari, tashqi dizayn haqida gapirilganda g'ildiraklarga to'xtalib o'tmasam bo'lmaydi. G'ildiraklari archalik, diskalar silk diski, $700 olingan. To'xtatish sistemasi faqatgina oldida Lasetti'niki qilingan. Bo'lni osmalari ham Lasetti'niki turibdi. Orqada esa o'ziniki radnoy baraban to'xtatish sistemasi. Mashinaning yuragi bo'lgan motor qismi haqida gaplashaylik. Motor qismi 1.5 litrli turbo vaz 21072 qo'yilgan, ya'ni Lada Kalina deb qo'yadi xalq tilida emas, o'zi zavodda ham shunaqa nom bilan chiqadi. Mashinada taxminan 170 ta ot kuchi bor. Mashina 0 dan 100 gacha 6.5 sekundda tezlashadi. Motorini ko'rsak bo'ladi, juda ham chiroyli yig'ilgan. Har bitta o'g'il bola mashina ishqibozlarining bu orzusida, masalan, svetoforlarda turganingizda u bukim qichqib qo'yadi-yu, o'zidan qilganda surib jazosini beradigan mashinalardan bittasida bu. Aytgancha mashina butunlay shumizolyatsiya qilingan, ko'rsak bo'ladi mana. Juda ham zo'r. Bundan tashqari orqa dizayni ham ajoyib. Xitoydan olib kelingan orqa chiroqlar juda ham bejirim yonadi kech payt. Bu yerda alohida ta'kidlab o'tiladigan narsa bu vihlib sistemasi hisoblanadi. Vihlib sistemasi 65-lik. Juda ham ovozlar gurillab chiqadi. Ovozlarini yoqib ko'rsatib beraman. Endi mashinaning ichki qismi unchalik qiziq emas. Lekin ichki qismida qilinadigan ishlari qolib ketgan ozgina. Lekin o'rindiqlar, shu sport o'rindiqlari, yonida quchoq ulab olish sistemalari bilan, bundan tashqari oldi torpedalarni ham o'zgartirish kerak. Bu yerda asosiy narsa bu yerda sport rullari bor. Bundan tashqari uzatmalar qutisi ham boshqatdan ishlangan. Uzatmalar qutisi sal oldiroqqa udobniroq qilinishi uchun mashinaning yoniga qilingan. Bundan tashqari bu yerda turboni qancha havo kirib chiqayotganini sistemasi ham bor. Ko'rsatib turadi. O'yniklari avtomatlashtirilgan, bo'llarini yopib qali ozgina qilinadigan ishlari bor. Avtomat tushib chiqadi. Juda ham zo'r. Mashinani ochilib yopilishiga e'tibor beringlar. Qarsillab ochilib yopilganda gelligini hidini beradi o'zi ham qaranglar. Voyey. Oddiy yopilmaydi bu ishlar qaranglar. Voy joningdan. Endi bitta ovozini eshitib ko'ramiz. Gurillagan. 1 2 3 Vay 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 ovozlaringdan. Ovozlarini qaranglar buni. Taglaringdan chiqib ketaman deb turibdi-yu. Javob 6.5 sekund yuradi bu mashina. 6 dan ham tez yuradi shekilli. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Endi xulosa qilib nima shuni ayta olamanki, har bitta erkak kishini, har bitta o'g'il bolani o'zini orzusi bo'ladi. Ya'niki sport mashinalarini haydash, sport mashinalarini haydab qanaqadir islarga borish, kimgadir o'zini ko'rsatib qo'yish kerak bo'ladi. Hamma o'ylaydiki, sport mashinalarini mashina qilib yig'ish juda ham qimmatga tushadi deb o'ylaydi. Bu mashinaga hozir ketilgan rasxodlarni aytib o'taman va keyingi xulosani o'zingizlardan yig'ib olasizlarmi, sotib olasizlarmi? Xullas, bu mashinani $1.5 ming dollarga sotib olingan.
motoriga $3000 rasxat qilingan, tashqi kuzoviga $1000. Mashina plus minus $5000larga aylangan. Xohlasanglar bu mashina ham sotiladi. Pastda nomerlarini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib, egasi bilan gaplashib sotib olsanglar bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.